Assalomu alaykum ushbu kanalning aziz muxlislari. Bugungi mavzuyimiz homiladorlik hayz bilan kechsa. Ma'lumki, homiladorlikning ilk haftalarida urug'langan tuxum hujayra bachadon devoriga ulanishi, implantatsiya davri bo'ladi. Shundan so'ng yo'ldosh rivojlana boshlaydi. U 10 hafta mobaynida shakllanishi lozim. Aynan shunday vaqtda ichki varikoz venalari kengayib, qon tomirlari biroz shikastlanishi mumkin. Natijada yo'ldoshning qisman ko'chishi va gematoma holatlari homilador ayollarda goh-gohida qonli ajralmalar kelishiga sabab bo'ladi. Bunday holatlarda homilador ayollar hayz ko'ryapman deb o'ylashadi. Shuni aytish lozimki, bu holatning hayz davri bilan mutlaqo bog'liqligi yo'q. Qolaversa, homiladorlikda ayollarning hayz ko'rishiga bachadon bo'ynida bo'layotgan o'zgarishlar, masalan, hosil bo'lgan yaralarning ham ta'siri bor. Homiladorlikda hayz ko'radigan ayollar o'z holatlariga o'ta e'tiborli bo'lishi zarur. Bu holatda albatta ginekologning qat'iy nazoratida bo'lishi juda muhim. Kerak bo'lsa, homilaning holatini yaxshiroq bilish uchun ultratovush tekshiruvi ham qo'llaniladi. Darhaqiqat, homiladorlikda qorin dam bo'lishi ko'p kuzatiladi. Chunki bunday vaqtda bo'lajak onalarda gormonal o'zgarish yuz beradi. Shuningdek, homila shakllana borgani sari qorin bo'shlig'ida ichki a'zolar joylashuvi ham o'zgaradi. So'ng progesteron gormoni ishlab chiqilishi kuchayadi. Bu esa bachadon hamda oshqozon va ichak mushaklarining bo'shashiga sabab bo'ladi. Oqibatda ayollarda ich qotishi, ichaklarda gaz to'planishi va qorin sohasida og'riq kuzatilishi mumkin. Noxush vaziyatdan xalos bo'lish uchun aynan homiladorlikda qo'llaniladigan preparatlar mavjud. Faqat ularni shifokoringiz bilan maslahatlashgan holda iching. Ayrim qoidalarga rioya qilsangiz ham bu muammolar barham topadi. Birinchi navbatda ovqatni oz-ozdan va tez-tez tanovul qilish kerak. Qolaversa, taomni shoshmasdan yeng. Yaxshilab chaynab, keyin yuting. Bu bilan oshqozonga ortiqcha havo kirishidan saqlanasiz va ovqat ham tez hazm bo'ladi.